Bir kun otaxon ertalab kelibdida, bolalarini uyg'otib, "Bolalar, turinglar," debdi. "Ha, ho'kizimiz o'g'irlab ketishdi," debdi. Keyin shap choponlarni kiyib molxonaga borsa, ho'kiz yo'q ekan. Ota gap boshlabdi, "Ho'kiz yo'q," debdi. Keyin katta o'g'li bunday logik davom ettirar ekan, to'g'ri, mantiqiy. Katta o'g'li bunday qarabdida, "Shu yerda devor buzildi," debdi. "O'g'ri demak devordan olib chiqqan," debdi. O'rtanchi o'g'li, "Devor buzilgan, bu qishloqqa qarab buzilgan, demak, o'g'ri ana shu qishloqdan bo'lishi kerak, chunki bu yoqdan bo'lganda bu yoqqa buzar," dedi. Keyin kichkinasi aytsinda o'ylab, "Agar," debdi, "u qishloqdan o'g'ri bo'lsa, o'zi yoqda bitta qilay o'g'ri bor," debdi, "ana shu o'g'irlagan, ketdik," debdi. Borishibdi, tars tars eshik taqillatishibdi. Sahar payt, bomdod payt, haligi shoshib chiqibdi kiyinib. "Ha, akalar, tinchlikmi?" desa, "Ho'kizni qaytarg'alay," debdi. "Qanaqa ho'kiz? Men hech narsa xabarim yo'q, ho'kiz bekor aytsin. Nimaga ostonib aytyapsan?" desa, "Shu ho'kiz yo'q, ertalab tursak, devor bunaqasiga buzilgan, sizlar qishloqlarni faqat sen o'g'risanku," debdi. "Ye," debdi, logически bitta gapni davom ettirib, bitta odamni tuhmat qilmanglar unaqa, qozini oldiga boramiz, debdi. Qozini oldiga boribdi. Qozi ham eshitib turib, "Xafa bo'lmangki, bobo," debdi, "bir g'alatiroq oila ekansiz," debdi. "Nimaga?" desa, "Bitta gapni ikkinchisiga ulab ulab hukm qilib bo'lmaydiku," debdi. "Biz biron marta adashmaganmiz," debdi otaxon. Keyin turib, "Man bitta приём qilsam ketadi bular," debdida. "Bo'pti, otaxon, men hozir bitta qora qutini ichida bir narsani yashirib olib kiraman, shuni topsangiz, keyin bir o'ylashib ko'ramiz," debdi. O'sha zakovat olib keladi, o'sha qora quti. O'sha tashqariga chiqdida, bitta qora qutini ichiga katta bir apelsin solibdida, olib kelibdi, shunday qo'yibdi. Keyin otaxon gap boshlabdi, "Quti to'rtburchak ekan," debdi. Katta o'g'li aytibdi, "To'rtburchak bo'lsa, demak, ichidagi narsa yumaloq bo'ladi," debdi. O'rtanchisi aytibdi, "Yumaloq bo'lsa, demak, u narsani rangi ko'pincha sariq bo'ladi," debdi. Kichkinasi o'ylanib turib, "Yumaloq, sariq nima bo'lishi mumkin? Apelsin ku bu," debdi. Haligi qozi, "Ho'kizni qaytarg'ilay," deymish.